yurtimizning har bir go'shasi tabarruk qadamjolari betakror tabiati insonni o'ziga shaydo qiladi shu bois ham o'zbekistonni bir ko'rish sayohat qilish istagidagilar soni tobora ko'payib bormoqda xususan turizm sohasidagi yuksak salohiyat zamonaviy infratuzilmaga ega farg'ona viloyatidan mahalliy va xorijiy mehmonlarning qadami uzilmaydi farg'onaga tashrif buyurugan chet ellik mehmonlar va mamlakatimiz sayyohlariga qulay sharoit yaratish ularga ko'rsatilayotgan servis xizmatlari sifatini yanada yaxshilash bo'yicha chora tadbirlar rejasi ishlab chiqilgan sayyohlarga tarixiy qadamjonlar purvaqor tog'lar hunarmandchilik markazlari madaniy suvlar boy tabiatli so'lim joylarda dam olish taklif etilmoqda birinchi marta o'zbekistonga farg'onaga kelishimiz deydi biz bilan suhbatda chexiya davlatidan kelgan sayyohlar farg'ona bizga juda yoqdi ijtimoiy tarmoqlarda o'zbekistonni kuzatib boraman juda katta o'zgarishlar bo'lyapti vataningizda bu esa shu zaminda yashayotganlar uchun yaratib berilayotgan imkoniyatlar natijasi bilasizmi men sayyoh sifatida ko'p davlatlarga boraman u yerlardagi obidalarni qadamjonlarni tomosha qilib suratga olib o'zim uchun kolleksiya yig'aman mana ikki uch kundan buyon sayohat qilib yuribman farg'ona juda go'zal shahar ekan toza havo go'zal manzara odamlarning samimiyligi menga juda yoqdi ikki ming yigirma birinchi yilda rossiya turkiya germaniya koreya respublikasi latviya qozog'iston tojikiston va qirg'iziston kabi davlatlar bilan hamkorlik aloqalari yo'lga qo'yilishi natijasida besh yuz oltmish to'rt mingdan ortiq xorijiy sayyohlar farg'onada mehmon bo'ldi bu eski Özbekistan'da da var, Uygur Uygur haklarında da var, Azerbaycan'da da var ve bunların bunların hepsi birbirine benzer ve bu. men farg'onaga kelib maqom kechalarida ishtirok etib juda rohatlandim ayniqsa yoshlarning milliy maqomlaringizni jonli ijroda mohirona ijro etayotganiga qoyil qoldim farg'ona o'zining boy tarixi san'atiga ega vodiy hisoblanadi men turkiyada qo'qon shahrida o'tkazilgan qo'qon xonligining turkiy xalqlar davlatchiligi rivoji va madaniy merosida tutgan o'rni mavzusida xalqaro konferensiyada ishtirok etgani kelib farg'onani sayohat qildim tomosha qilsa azuulik tarixiy maskanlar bor ekan bir yetti yildan 1876 yilgacha va undan keyingi davrda markaziy osiyoda turkiy davlatchilikni rivojlanishida qo'qon xonligining rolini yanada chuqurroq o'rganishni maqsad qilganman nasib etsa qo'qon tarixi haqida yangi manbalar bilan madaniy va me'moriy meroslarni targ'ib qilaman farg'ona azaldan o'zining boy ma'naviy ma'rifiy salohiyati tarixiy obidalari va tabarruk ziyoratgohlari bilan mashhul bu ko'hna zaminda barcha davrga xos bo'lgan bebaho durdonalar rang barang meros obyektlari saqlanib kelinmoqda viloyatda turizm salohiyatini oshirish turlarni ko'paytirish uchun ko'plab imkoniyatlar bor dunyo xalqlarining vodiy viloyatlariga bo'lgan e'tibori va qiziqishi oshmoqda